Joriy yilda ilk marotaba yoshlar o'rtasida mini futbol bo'yicha davlat xavfsizlik xizmati raisi kubogi o'tkazildi. Unda Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanidagi Samarqand mahallasi yoshlari jamoasi bosh sovrinni qo'lga kiritdi. Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan g'olib jamoa a'zolari istiqomat qiladigan mahallada mini futbol maydonchasi qurib foydalanishga topshirildi. Shuningdek, mahallada obodonlashtirish ishlari ham amalga oshirildi. Bugun respublikamizda sportni rivojlantirish, aholi orasida sog'lom turmush tarzini tobora ommalashtirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Zero davlatimiz rahbari tomonidan amalga oshirilayotgan yoshlar siyosati zamirida ham o'sib kelayotgan avlodni ham jismonan, ham ma'nan sog'lom voyaga yetkazishdek oliy maqsad mujassam. Shu ma'noda ommaviy sport turi sanalgan futbolga yoshlarni kengroq jalb etish, chekka hududlardagi iqtidorlarni kashf qilish, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadi joriy yilda ilk marotaba yoshlar o'rtasida mini futbol bo'yicha davlat xavfsizlik xizmati raisi kubogi o'tkazildi. Unda Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar hamda Toshkent shahridagi 18-30 yosh oralig'ida bo'lgan yoshlardan iborat 7779 ta jamoa munosib ishtirok etib, final bosqichi o'yinlarida Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanidagi Samarqand mahallasi yoshlari jamoasi bosh sovrinni qo'lga kiritdi. Musobaqa nizomiga muvofiq davlat xavfsizlik xizmati tomonidan g'olib jamoa a'zolari istiqomat qiladigan mahallada mini futbol maydonchasi qurib foydalanishga topshirildi. Bu yerda yoshlar va ularning murabbiylari uchun barcha qulayliklar yaratildi. Bundan tashqari chempionlar istiqomat qiladigan mahallada bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari ham amalga oshirildi. Mahalla markaziga eltuvchi ko'chaga asfalt yotqizilib, piyodalar yo'lakchasi qurildi hamda yoritish uskunalari o'rnatildi. 187 metr chuqurlikdan suv chiqarildi. Yangi transformator o'rnatilib, elektr ta'minotidagi uzilishlar bartaraf etildi. Bir so'z bilan aytganda, yosh futbolchilar sabab Samarqand mahallasi yangi qiyofaga ega bo'ldi. Ushbu o'yingohning tantanali ochilish marosimida Davlat xavfsizlik xizmati rahbariyati, hokimlik vakillari, taniqli sportchilar hamda mahalla aholisi ishtirok etdi. Tadbirda so'z olganlar 2 oy muqaddam ko'rimsiz holatda bo'lgan bu joyda amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlaridan mamnun ekanliklarini bildirar ekanlar. Bu xayrli ishlar davlatimiz rahbari tomonidan yoshlarga yetarli sharoitlar yaratish, ularni qo'llab-quvvatlash, eng muhimi xalqimizning turmush sharoitini yaxshilash masalasiga alohida e'tibor qaratilayotganligining amaliy ifodasi ekanligini e'tirof etdilar. Mana bu holatlarni ko'rib, ko'zimizga o'zimiz ishonmay turibman. Biz keksalar, yoshlar, xotin-qizlar, momalar, barchamiz xursand. Mana bu ko'chalarni ko'rib hammamiz xursand. Bizning qishlog'imizga bir nur kirib keldi. Bizga mana shunday imkoniyatlarni yaratib bergan prezidentimizga juda katta minnatdorchilik bilaman. Davlat xavfsizligi xizmati kubogini Samarqand mahalla yoshlari qo'lga kiritganligidan g'oyatda xursandmiz. Bu esa nafaqat mahalla, balki tumanimizda ham yoshlarni futbolga, sportga bo'lgan qiziqishini yana ham oshirdi. Bundan tashqari, mana shu kubokdan keyin mahallamizda yosh toifalarga qarab futbol jamoalari yangidan tashkil bo'lib bormoqda. Ta'kidlash lozimki, millionlar o'yini nomini olgan ushbu sport turini mamlakatimizda rivojlantirish ishlariga munosib hissa qo'shish maqsadida Davlat xavfsizlik xizmati raisi kubogi musobaqalari kelgusi yili nafaqat mini futbol, balki katta futbol bo'yicha ham o'tkaziladi.